Ha, bu hamma yoqda yeyapsan, nima bu? Bu narsa sotyapsanmi bu? Yo'q. Nima bular endi? Patologiya qilsam bo'larmikin deb o'ylanib o'tiribman bularni. Aytdim, Mo- odam ham yo'q, uyning Mo ichida tunuka yeyib mana, olib mo o'tiribsan. tunuka, mo ham tunuka. Mana Aha. bukilish yo'q mana. Mo panel, PVX panel mana. Mana PVX panel plastmassa. Chidamli zo'r. Patologiya yasab beraymi shundan? Aha. Mana, mana patologiya. Voh, Qalay, zo'r chiqibdimi? o'ta go'zal. Bekarda O'ta o'ylanib chiroyli. o'tiribdi deyapsizmi biza? Oh. Ha? Qadrdonlar, bitta like bosib qo'yinglar mana shu yerga. O'ta go'zal chiqibdi mana. Yaqinlarga jo'natib ham qo'yamiz. Voy, молодец. Yangiliklar udari mana. Нежный fason, juda go'zal. O'ta go'zal ekan. Nechi puldan endi? Kvadrat nechi pul bo'lyapti buni? 120 mingdan 140 minggacha qilib beryapmiz. List qalin yupqaligiga qarab. Hop, aytgan fasonini qilib beramiz bir. 20 xil turdagi fasonlarimiz bor, nihoyatda go'zal fasonlar bor. Voy, молодец. O'ta chiroyli chiqibdi. Turbalarni O'ta atrofini ham o'ta chiroyli o'ralibdi. Bu ustalarda bu, ustalar qilyapti buni Bu o'ylab. qanaqa bu? Xizmatlari qanaqa buni? Ey? Xizmatimiz vodiy bo'ylab, Vodiy bo'ylab. Andijon, Mana shu bitta narxda 130 mingdan Ha, shunaqami? hamma yo'q, ha. Andijon, Hamma yo'q ichida. Farg'ona, Namangan, vodiy bo'ylab xizmatimiz. Tog'ni bu tomonida qilsak bo'ldi. Mana joyni kvadratiga hisoblanadimi endi hammaga qiziq joyi? Yo'q, joyni kvadratiga emas, list ketgan hisobiga hisoblanadi. Bu qayerga endi ko'p ketib qolishi mumkin? Mana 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 shu shu- joy, mana Mana shu joy shu turgan. o'rtasiga ko'ryapsiz, mayda-mayda bo'lyapti-yu. Shuni Ha. hisobiga ko'plashib ko'payib ketib Ha, qoladi. ustma usti minadigan o'sha shaxmatlari. Mana bu ayna romiyimizni bonus qilib yubordik. Oh, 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 Bonus mana. oh. Nechi pulga o'zi bitadi o'zi aslida? 500 mingga bitadi. 500 mingga bitkizib 700 ming sotib bonus qilib yubordik. Har bir zakaz. Молодец. Hey!